Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes super étudiants, comment ça va? Ça roule, ça marche? Alors j'espère que vous continuez à apprendre le français et vous n'oubliez pas notre but, oui, c'est avoir le niveau C1 ou bien C2. Alors aujourd'hui on va parler sur les différents types d'adverbes français. Assalomu alaykum aziz fransuz tili ixlosmandlari. Bugun biz sizlar bilan ravish mavzusini davom ettiramiz va men o'ylaymanki siz darslarni ko'rishni davom etyapsizlar va har bitta topshiriqni bajarib kelyapsizlar. Bugun esa biz aynan ravishga ko'proq to'xtalamiz, ya'ni uni turli xil ko'rinishlariga. Hozir esa siz o'zbek grammatikasini yaxshilab eslab ko'ring va o'zbek tilida qaysi ravish turlari bor edi, shuni yodingizga soling va solishtirib keting. Qani ketdikmi? Alors, quels sont les différents types d'adverbes? Les adverbes sont des mots invariables qui permettent de modifier le sens d'un mot, un verbe, un adjectif, un autre adverbe ou le sens d'une phrase. On classe les adverbes en différentes catégories ou différents types selon leur sens et les indications qu'ils nous fournissent. Mana bilasizlarki, ravishlar o'zgarmaydigan, ya'ni invariable. To'g'rimi? Va ular nima qilishligi mumkin? Ular modifiye, ya'ni turli xil so'zlarni, ya'ni mo'larni modifiye qilishligi mumkin, o'zgartirishligi mumkin. Bu qanaqa so'zlar bo'lishi mumkin? Albatta, bu verb, fe'l yoki adjektiv, sifat yoki un autre adverbe, ya'ni boshqa ravishni ham hattoki o'zgartirishligi mumkin. Hattoki bir xillada le sens d'une phrase, butunlay bir gapni ham ma'nosini o'zgartiruvchi demak so'z turkumlari. Demak, bugun biz aynan uni klassifikatsiyalarini, turli xil kategoriyalarni o'rganib chiqamiz. Ya'ni fransuzchada gapirganda tiplarni. Alors, il y a ainsi entre autres des adverbes de lieu, de temps, de manière, de quantité, des adverbes de négation, d'affirmation et d'interrogation. Grâce à nos explications simples et claires, accompagnées de nombreux exemples, on apprendra tout ce qu'il faut savoir sur les différents types d'adverbes français et on pourra tester les nouvelles connaissances avec nos exercices. Mana ko'rganingizdek, aynan ravishlarni turli xilini bugun biz o'tamiz. Lieu, temps, manière, quantité, négation, affirmation, interrogation. Hozir bularni biz birma-bir o'rganib ketamiz va keyin albatta mashqlar bajaramiz. D'accord. Voilà tout d'abord un exemple d'un texte avec les différents types d'adverbes. Oldin esa biz sizlardan bitta matn o'rganib chiqamiz. U yerda esa aynan demak ravishlarning har xil turlari ishlatilgan. Hier, j'étais à un concert de rock avec des amis. Philippe et moi sommes arrivés plus tard. Les autres ont donc voulu nous entendre à l'intérieur. Il était déjà tout devant en face de la scène, mais il y avait trop de monde là-bas, alors Philippe et moi avons décidé de rester derrière. Nous avons bien fait. Au début du concert, les fans ont beaucoup chanté, ils ont quelquefois crié et on ne comprenait pas grand-chose. Je n'avais certainement jamais vu autant de monde. J'aurais volontiers rejoint mes amis. Mais où étaient-ils? Nous avons donc attendu la fin du concert et enfin nous les avons trouvés puis nous sommes rentrés ensemble à la maison. Mana ko'rganingizdek, bu demak turli xil ravishlar ishlatilgan matn, ravishlar atilabdan masalan sizlarga qulay bo'lish uchun qizil rang bilan ajratilgan. Demak, bu matnni sizlar ko'chirib va tarjima qilishga urinib ko'ringlar. Hozir esa biz har bitta turni alohida o'rganib chiqamiz. Le premier type d'adverbe, ce sont les adverbes de lieu. Ya'ni lieu. Ici d'abord lieu so'zini biz sizlar bilan o'tgan edik. Demak, o'tganimizda bu aynan joy ma'nosini berardi. Demak, adverbe de lieu degani bu o'rin ravishlar. Aux adverbes de lieu correspondent les questions sur les données locales. Où?
Les adverbes de lieu sont à côté, à droite, à gauche, ailleurs, à l'intérieur, dedans, dehors, derrière, devant, dessous, dessus, en bas, en face, en haut, ici, là, là-bas, loin, nulle part, partout, près, quelque part, tout droit, etc. demak biz o'rin ravishlarga qanaqa savol berar ekanmiz fransuz tilida? U, ya'ni qayerda savolga javob beradigan ravishlar aynan o'rin ravishlari. Hozir esa bu men sizlarga bergan ravishlarni siz o'zingizni lug'atchangizga ko'chirib, agar qaysilarini bilmasangiz tarjima qilib oling. Lekin aslida biz ko'pini o'tganmiz. Masalan, shahar mavzusida va hokazo. Mana sizlarga bitta exemple. Les autres ont voulu nous attendre à l'intérieur. Esingizda bo'lsa, bizni matnchamizdan olingan misol. Ya'ni à l'intérieur, ichkarida. D'accord. Un deuxième type d'adverbe, c'est adverbe de temps. Ya'ni nima ekan? Bu payt bildiruvchi ravishlar ekan, temps. Aux adverbes de temps correspondent les questions sur des données temporelles quand. Les adverbes de temps sont aujourd'hui, après, aussitôt, autrefois, avant, bientôt, d'abord, déjà, demain, encore, enfin, en même temps, ensuite, hier, jadis, jamais, maintenant, quelquefois, parfois, puis, rarement, soudain, souvent, tard, toujours, tôt, tout à coup, tout de suite. Demak, bu bizda qaysi savolga javob berar ekan bu turi? Quand, ya'ni qachon. Va bu demak slaydimizda berilgan ravishlarni xuddi shunaqa ko'chirib, o'zingizni tarjimasini topib va yodlab oling. Mana xuddi shunaqa demak matnimizdan bitta misol. Hier, j'étais à un concert de rock avec des amis. Ya'ni qachon boribdi rock konsertga do'stlari bilan? Hier, ya'ni kecha. Alors, maintenant, troisième type, c'est adverbe de quantité. Quantité, ici le d'abord, quantité so'zi bu bizda nima? Miqdor so'zini bildiradi. Demak, biz miqdor ravishlarga yetib keldik. Aux adverbes de quantité correspondent les questions sur des données quantitatives. Combien? Les adverbes de quantité sont assez, aussi, autant, beaucoup, davantage, encore, environ, moins, peu, plus, presque, seulement, tant, tellement, tout, très, trop, un peu. Demak, qaysi savolga javob berar ekan bu turdagi ravishlarimiz? Combien, qancha? Ulardan menimcha ko'pini tanishingiz kerak. Ayniqsa beaucoup, assez bularni biz esingizda bo'lsa, demak, ham sifatlarni, ham ravishlarni qiyosiy darajalarni o'rgangan edik. Mana sizlarga xuddi shunaqa matndan bitta misol. Mais il y avait là-bas trop de monde. Demak, ammo u yerda juda ham ko'p odam bor ekani. Mana esa sizlarga yana bitta exemple. Mais il y avait là-bas trop de monde. Ya'ni trop, juda ham ko'p odam bo'lgan ekan konsertda. Endi keyingi naqasga o'tamiz. Adverbe de relation logique. Logika so'zini albatta bilasizlar. Demak, aynan masalan gapda siz gapni qismlarini bir-biri bilan ulashingiz kerak. Mana aynan shu funksiyani bajaruvchi adverblar relation logique deb nomlanadi. Qanaqa ekan ular? Aux adverbes de relation logique correspondent les questions sur la cause, la conséquence, la concession ou l'opposition. Pourquoi? Comment? Ya'ni ko'proq nimani bildirar ekan? Aynan sababni yoki o'shani, demak, shaqani harakatni
natijasini berishi mumkin ekan. Qaysi savollarga javob berar ekan? Pourquoi, nima uchun, comment, qanday qilib. Les adverbes de relation logique sont aussi, cependant, dont, en revanche, encore, même, par ailleurs, par conséquent, pourtant, quand même, seulement, tout de même, toutefois. Ya'ni bu ravishlarni ham xuddi shunaqa ko'chirib va tarjimasini toping. Mana sizlarga yana bitta misol. Nous avons donc attendu la fin du concert. Shunday qilib, ya'ni aynan shunga biz konsertni demak tugashini kutdik deyapti. Ya'ni nima deyapti? Aynan o'sha sababini tushuntirib beryapti. D'accord. Les adverbes de manière, c'est le type suivant. Alors, on regarde. Aux adverbes de manière correspondent les questions sur des données qualitatives. Comment? Les adverbes de manière sont ainsi, bien, calmement, debout, d'habitude, doucement, ensemble, fort, gentiment, mal, mieux, plutôt, surtout, vite. Ya'ni bu turdagi demak ravishlarimiz adverb de manière deb nomlanar ekan. Manière degani bu degani aynan o'sha harakatni qanaqa qilib bajardingiz, comment degan savolga javob berar ekan. Mana yaxshi, masalan, bien yoki debout turgan holda, d'habitude, odatdagidek va hokazo. Yana aynan shu demak ma'noni beruvchi ravishlar bu demak kategoriyaga kirar ekan. Mana misolda ham yana buni yaxshiroq ko'rishingiz mumkin. Nous sommes rentrés ensemble à la maison. Ya'ni biz uyga birgalikda, ya'ni qanday qilib birgalikda qaytib keldik. D'accord. Adverbe modo. Ya'ni endi bular modal ravishlar. Les adverbes modaux nous renseignent non sur l'énoncé, mais sur l'énonciation. L'énonciateur, la situation d'énonciation. Il nous informe sur l'attitude du locuteur par rapport à son propre discours, modélisateur du discours. Les adverbes modaux sont hélas, heureusement, malheureusement, par bonheur, certainement. Ya'ni esingizda bo'lsa, modal fe'llar ham mavjud, ularni o'rgangan edik. Aynan modal degani nima degani? Bu ko'proq masalan mustaqil ma'noga ega emas, lekin demak qo'shimcha, masalan fe'lga qo'shimcha ma'no beruvchi fe'llar modal deyiladi. Ravishlari esa xuddi shunaqa qo'shimcha ma'no beradi. Ya'ni o'sha masalan gap egasi, gap muallifi o'zini gapiga demak qanaqadir o'zini munosabatini bildiradi. Mana masalan, ela, afsus, heureusement, yaxshiyamki, baxtimgaki, malheureusement, afsus, xuddi shunaqaki baxtimga qarshi, par bonheur, demak ma'no omadimga, masalan, omadim kelgan, shunaqa ma'noda, yoki certainement, albatta, demak aynan shu ma'noni beradi. Masalan, mana misolimizda je n'avais certainement jamais vu autant de monde. Menga aminmanki deyapti, certainement. Hech qachon shunday ko'p odamni ko'rmaganimga. Aynan bu o'zini demak o'sha munosabatini bildiryapti. Adverbe d'affirmation. Affirmation. Affirmation nima bo'ladi? Bu aynan ta'kidlash. Les adverbes d'affirmation servent à appuyer ce que l'on dit, à affirmer quelque chose, ou au contraire à minimiser une assertion, à expliquer une doute. Les adverbes d'affirmation sont assurément, certainement, certes, oui, peut-être, précisément, probablement, sans doute, volontiers, vraiment. Ya'ni affirmation ta'kidlovchi demak ravishlar nimani bildirar ekan bizda? Aynan nimadir o'sha gapni demak
yana tasdiqlash, ya'ni affirme qilish. Mana masalan, certainement, aynan shunaqa, peut-être, balkim, oui, ha, albatta degan ma'noda. Yoki volontiers, jonim bilan. Mana misolda j'aurais volontiers rejoint mes amis. Ya'ni men do'stlarimga jonim bilan xursand bo'lib qo'shildim. Ya'ni ularni topdim. Rejoindre fe'li bu yerda esingizda bo'lsa, rejoindre bundan tashqari yana ko'p ma'noli fe'l. Masalan, mail jo'natganda agar bitta masalan dokumentinglar bo'lsa, hujjatinglar bo'lsa, uni qo'shsam rejoindre deyiladi fransuzchada. Bu yerda esa o'sha do'stlarni topish, ko'rish, yana qayta topib olish degan ma'noda. Adverbe de négation, ya'ni bu nima? Inkor. Inkor ravshlari. Les adverbes de négation servent à construire une négation. Ils forment souvent une locution adverbiale ne pas. Les adverbes de négation sont ne, aucunement, ne jamais, ne pas, ne plus, ne rien, non, pas du tout, etc. Ya'ni bu inkor, bu degani nima ekan? Aynan shu inkorni bildiradi. Ya'ni hech qachon yoki shunchaki yo'q ma'noni ham berishi mumkin. Boshqa hech qachon, umuman unday emas degan ma'noni berishi mumkin. Mana ekzemplimizda je n'avais certainement jamais vu autant de monde deyapti. Ya'ni hech qachon, jamais. Yana bitta ravsh turimiz, bu adverbe d'interrogation. Interrogation bilasizlar, bu savol, ya'ni savol beruvchi ravshlarimiz. Les adverbes d'interrogation permettent de poser des questions. Les adverbes d'interrogation sont combien, comment, pourquoi, quand, où. Ya'ni aynan shu demak ravsh turlarimiz savol berishga yordam berar ekan. Ulardan combien, qancha, comment, qanday qilib, pourquoi, nima uchun, quand, qachon va u qayerda ravshlar. Où était-il? Ular qayerda edi? Mana demak yana bitta turimiz qoldi. Bu adverbe de liaison. Liaison bilasizlar, bu bir bilan bog'lovchi. Demak ma'noni beradi. Qanaqa bo'lar ekan? Certains adverbes permettent de relier des phrases. Ils ont ainsi le rôle de conjonction, de coordination et modifient toute une proposition ou toute une phrase. Les adverbes de liaison sont ainsi, alors, certes, donc, en effet, ensuite, enfin, néanmoins, par contre, pourtant, puis. Demak, bu ravshlarimiz menimcha eng ko'p ishlatilgan ravshlardan biri bo'lsa kerak va aynan siz B2, C1, C2 imtihonlarga tayyorlanganingizda aynan shu ravshlar eng yaxshi o'rganib olishingiz kerak. Nima uchun? Chunki demak yozma va og'zaki nutqingizda albatta shu demak ravshlarni ishlatib ketishingiz kerak. Masalan, har bir fikr berganda uni bir-biri bilan bog'lashingiz kerak. Mana masalan, nimadir fikr berdingiz, keyin davomidan fikr bersangiz, ensuite deysiz. Yoki nihoyat oxirgi yakunlovchi fikr berganingizda enfin deysiz. Yoki qarama-qarshi fikrni qanaqa kiritasiz? Par contre ravshi bilan, aynan shu ravshlarni eng yaxshi yodda oling. Mana misolimizda, nous avons donc attendu la fin du concert et enfin nous les avons trouvés. Biz shunday qilib konsert demak tugashini kutdik va nihoyat ularni topdik. D'accord. Endi esa ekzersislarimizga o'tamiz. Birinchi ekzersisimiz nimaga bog'liq? Aynan bugun biz juda ham ko'p adverblarimizning tiplarini, ya'ni kategoriyalarini o'rganib ketdik. Ularni siz albatta o'zingizga, daftarchangizga qoida qilib yozib oling. Endi esa o'zingizni sinab ko'ring. Demak, test shaklida qilingan gap beriladi, ichida ravsh bor. O'shani aynan qaysi turga mansubligini siz topishingiz kerak. Birinchi demak misolimiz, il fait beau dehors.
Qaysi ekan bu? Adverbe de lieu, adverbe de temps, adverbe de manière, adverbe de quantité, adverbe de relation logique yoki adverbe modal. Qani o'ylab ko'ring-chi. Ikkinchisi, pourtant je préférerais être à la maison. Bu qaysi ekan? Adverbe de lieu, adverbe de temps, adverbe de manière, adverbe de quantité, adverbe de relation logique ou adverbe modal. D'accord. Troisième question. Demain, je vais passer un test difficile. C'est quoi? C'est un adverbe de lieu, de temps, de manière, de quantité, de relation logique ou modal. Quatrième exemple. Il a gentiment proposé de m'aider. C'est quoi? C'est adverbe de lieu ou de temps, de manière, de quantité, de relation logique ou bien c'est un adverbe modal. D'accord. Cinquième exemple, j'ai eu une très bonne note au dernier test. C'est quoi? C'est adverbe de lieu, de temps, de manière, de quantité, de relation logique ou bien modal. Et sixième exemple, heureusement, tout s'est bien passé. Alors, il faut aussi deviner c'est quel type. D'accord? Bien, maintenant, on passe au deuxième exercice. Endi esa demak biz yana bitta demak mashq tayyorlaganmiz siz uchun. U yerda nima qilish kerak ekan? Complète les phrases en choisissant l'adverbe correct. Ya'ni siz aynan berilgan ravishlardan faqatgina har bitta ravish bir marta ishlatgan holda chaque adverbe ne peut être utilisé qu'une fois gaplarga to'g'ri joylab chiqishingiz kerak ekan. Qaysi ravishlar ekan? Moi complété, c'est hier, ainsi, à l'intérieur, complètement, peut-être. Ya'ni bu ravishlarni tarjimasini bilmasangiz, albatta hozir buni birinchi bo'lib tarjimasini topib oling, keyin esa mashq bajarishga o'ting. Demak, birinchi gapimiz Karine et Xavier sont allés à l'opéra. C'était une occasion spéciale. Karine voulait se faire belle. Elle a essayé plusieurs robes, s'est maquillée, s'est parfumée et a perdu la notion du temps. Lorsque Karine et Xavier sont arrivés à l'opéra, la représentation avait déjà commencé. Pour ne pas être en retard, la prochaine fois, il faudrait que Karine prenne moins de temps pour se préparer. Endi bu gaplarga siz albatta ravishlarni qo'yib chiqing. Bu javoblarni demak bajarganinglarni albatta izohlarda yozishni unutmang va biz sizlarga to'g'ri javoblarni ham berib ketamiz. Alors, mana bugungi mavzuyimiz ham tugadi. Men sizlarga omad tilayman va yana ko'rishguncha au revoir deb qolaman.